Jannatiylarning bo'yi otasi Odam alayhissalomning bo'yidaqa 60 metr bo'ladi deydi. Yoshi erkaklarni 33 yoshda deyiladi. 33 yoshlilar. Ko'rib qo'yinglar yoshlarda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jannatiylarning surati Yusuf alayhissalomdaqa chiroyli bo'ladi hammasiniki. Ovozlari Dovud alayhissalomnikidaqa shirin mayin bo'ladi deydi. Birorta xunuk inson bo'lmaydi, birorta bir ovozi xunuk kishi bo'lmaydi. Hamma bir xil chiroyli suratda kiradi. Jannatiylarda quvvati har bitta kishiga moncha-moncha xur beriladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xurlar haqida gapirsa, sahobalar: "Ya Rasululloh, kuchimiz yetarmikin?" deganda har bitta kishiga dedi Rasululloh, 100 ta erkakning quvvati beriladi bu yerda dedi. Xijolat qilmaydi parvardigarimiz. Chunki birodarlar, jannatda mevaga qo'l uzatishlik ish ekan-u, Alloh shu problemani ham hal qilib qo'yibdi-yu, bu problemani hal qilmaydi deysizmi? Birodarlar, ana qayga intilish kerak. Ana uy quryapsiz. Qurdingiz, 30 ga kirib uy soldingiz. Necha yil yashamoqchisiz shu uyda? Choplayotgan pulingizni qarang. Yana bir 20 yil yasharsiz. Boring 40 yil yasharsiz. 40 yil yashaydigan uyingizga 40 ming dollar sarflayapsiz. Yana bir yildan keyin u moda eskib qolyapti. Oxiratdagi uyingizga qancha sarfladingiz?